Abdulbasir Mahmud Ali Fiqhul Abusat Abi Hanifa Rahimahullah'ın kitapları hesaplanadı mı? Fiqhul Abusat Abu Hanifa Rahimahullah'ın kitapları hesaplanadı ve fakat Fiqhul Abusat'ın rivayeti Abu Muti'in el-Balhi'den kılıngan rivayet. Fiqhul Akbar Abu Hanifa'nın oğulları Hammad'dan kegan rivayet. Hammad'ın rivayeti bilen bizgeçe sahih sanatta yetip gelgen Fiqhul Akbar ve Abu Muti'in el-Balhi'nin rivayeti bilen bizgeçe yetip gelgen sanat bilen Fiqhul Abusat Abu Hanifa'ya nisbet beriladi. Fakat bu joyda Fiqhul Abusat'ta Allah Ta'ala onu osmonda mı, osmonda emas mı bilmeyman. Ben bu narsaga qiziqmayman degan adam kafir bo'ladi degan cümleni kesib olib, bugungi kundagi salafiy mandiyatgan bolalar gap tarqatayotganiga aldanmang, makr bu joyda ham. O'sha matnning davomini o'qing. O'sha matnni aynan Fiqhul Absatni o'zida Alloh taolo osmonda mı, osmonda emas mı bilmeyman degan adam kafir bo'ladi degan matnni davomida Alloh taolo makonni yaratdi. Makonga o'zi joylashib olgani yo'q. Makon yo'qligida ham Alloh bor edi degan matn ham bor. Imom Maturidiylar qo'llab-quvvatlayotgan matn ham o'sha joyda turibdi. Bugun salafiylar inkor qilayotgan makon haqidagi gapni o'zlaricha ta'vil qilayotgan salafiylarga raddiya Fiqhul Absatni o'zida turibdi. O'zida turibdi. Fiqhul Absatni olib o'qishni bilgan odam o'qisin. Alloh taolo bor edi, makon yaratilmasdan oldin ham. Makonni yaratganda ham qanday bor bo'lsa shundaycha turibdi Alloh taolo. Hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q, makonga o'rnashib olgani yo'q. Fiqhul Absatda shu gap ham bor. Nimaga davomini o'qishmayapti? Chunki davomi ularga qarshi raddiya.